Koreyani ko'chalarida terib kelgan gullarni bittama-bitta yeb, mazasini ko'ramiz. Naryoqda koreyslar hayron, gullarimizni kim yeb ketyapti ekan deb. Oxirgi marta. Oxirgi marta. То есть bundan oldin ancha bo'lgan и bu ham oxirgisi emas. 2 yoshli o'g'lim bog'chasida o'stirgan gulini yeb ko'rgandim. Voy, onasini yemsin. Bechora bola ertalab turib qarasa, gul yo'q. Onasi yeb qo'yganini bilsa, детский травма. Endi 30 xil gul bittama-bitta mazasini ko'ramiz. Man aytaydim, gulga nima kerak uncha расход qilib, bekorga so'lib ketadi desam, so'limasdan yeb tashlaganda bular. Qizlar, to'g'risini aytaylik. Sizlar faqat hidlaysizlarmi yo bitta shu opada bormi bunaqa qo'y ДНК si? Hidi вообще zo'r ekan. Bo'ldi, qizlarning chegarasi mana shu yoqqacha. Hidlaydi, bo'ldi, u yog'iga o'tmaydi. Opa chegaralarga tupurgan holatda odamgarchiligidan ham chiqib ketdilar-da. Qaranglar, har xil. Buni yuvish kerakmi, yuvish kerak emasmi, bilmadim. Bu mevami sizga yuvib yeysiz? U odamlar yuvib yeydi. Siz bosavering, farqi yo'q. Bittasini yeb ko'raylikchi. Ichidan hech narsa chiqmaydi, qilib. Gulni ichidan bilmadim, lekin sizni ichidan nimadir chiqadi. Уже so'lishni boshlabdi. Men buni terib kelganimga уже 2 kunmi bo'lib qoldi. Qaranglar, so'lib qolibdi уже. Ha, chips qilib yeyaverasiz, farqi yo'q. Mana shu guldan boshlaymiz. Bismillah. Buni oxir hammasini. Yaxshi ham O'zbekistondan biron Fu, блядь. O'zbekistondan bironta qishloqqa erga tegmagan ekanmiz ekan. Taka. Onasini yemsin. Yaxshiyam O'zbekistondan bitta qishloqqa erga tegmagan ekansiz. Ertalab turib qaraysiz, bedani bedi yo'q. Voy, bedazor, bedasi yo'q. Ta'mi нормальный ekan.